Respublika bolalar onkologiyasi, gematologiyasi va immunologiyasi ilmiy-amaliy tibbiyot markazi mutaxassislari tomonidan Xorazm viloyatidagi bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida bemorlar uchun yaratilgan sharoitlar o'rganildi. Hozir shu haqda. Bolalar orasida uchraydigan onkologik kasalliklarni erta aniqlash, sifatli tibbiy yordam ko'lamini kengaytirish va hududlarda zamonaviy tibbiy xizmat tizimini rivojlantirish maqsadida Respublika bolalar onkologiyasi, gematologiyasi va immunologiyasi ilmiy-amaliy tibbiyot markazi mutaxassislari viloyatlardagi bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazlarida bo'lishib, markazdagi shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishmoqdalar. Fevral oyida bemorlarning gematologik kasalliklar bo'limlarida ancha remont ishlari olib borilgan. Shart-sharoitlar yaxshilangan, bemorlarga davom muolajalari yaxshi tarzda yo'lga qo'yilgan, hamma ancha jiddiy o'zgarishlar bo'lgan. Bugungi kunda Xorazm viloyati bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazining bolalar gematologiyasi va onkologiyasi bo'limi 30 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, bemor bolalar uchun palatalar, yuvinish xonalari, ovqatlanish joylari va zarur tibbiy sharoitlar yaratilgan. Men o'g'lim 14 yoshida leykoz kasalligiga chalindi. Şöyle gelip şifa topib turibdi. Xudoga shukr, doktorlarimiz ham yaxshi qarab turibdi. Ina berini yaxshidan qaytadan remont qildilar. Shart-sharoitlari juda yaxshi. Mamnunmiz doktorlardan ham, hamshiralardan ham. Shuningdek, bemor bolalar uchun tibbiy ko'riklar o'tkazilib, murakkab jarrohlik amaliyotlari bepul amalga oshirildi.